Assalomu alaykum. Bizni uzoq vaqtdan ko'rayotgan aka ukalarimiz Buxoro viloyati Jondor tumanida mana ko'pchilik so'rar edi. Aka yangi dehqon bozoridan bizlarga magazin kerak. O'z biznesimizni boshlamoqchi biz degan aka ukalarimizga mana shu yangi bozorni 3-qatordan 10-chi magazin sotuvga chiqdi. Mana shu sotuvga chiqqan magazinni hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Marhamat bayrdonadan like tugmasini bosib qo'yinglar maksimal darajasida. Bu videoni magazin qidirib yurgan aka ukalarimizga uzatasizlar degan umiddaman. O'z mahsulotingizni reklama qildirmoqchi uchun mana bu nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Akalarimiz, opalarimiz nomerlari mana bu yerda bo'ladi. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib, narxini kelishib olsangizlar bo'ladi. Hozir batafsilroq ma'lumotlarni aytib o'tib ketaman sizlarga. Manzilni tushuntirib o'taman. Mana bu ishonch. Ishonch supermarketini orqasida bilasizlar hammalaringiz 6 qatorli magazinlar bor bu yerda bozorni 3-chi qatorda mana shu yerda 3-chi qatorda 10-chi magazin sotuvga chiqqan kelasizlar mana shu yerga mana o'sha gavjum joydan 6-chi qatordan chiqarasiz dek 6-chi qatordan aytadizlarki yo'q u yerda savdo bo'lmaydi mana endi masalaga mana 3-chi qatordan ko'rsatib o'tyapman 10-chi do'kon sotuvga chiqdi mana shu yerga shunday 3-chi qatorda shunday kelsangizlar mana qishki sezonga sapoglarni zo'rlari bor tog'ajon qanaqasiz qa joningiz sog'mi charchamay yuribsizmi ishlaringiz bo'lyaptimi bizani obunachilar kelsa agar sapoglarni chiroyligini narxicha qilib bering kelishtirib beraman kelishtirib beradilar bizani obunachilar kelsa agar bu yerda ham mana shuna bitta kirib ketaylik mana shu yerga kelsangizlar qaranglar qishki formalardan kostyum burukchalardan vaще zo'rlaridan bor detskidan boshlab to kattalargacha bor mana birinchi sinflarga ikkinchi sinflarga beshinchi oltinchi sinflargacha bo'ladigan kostyum buruklardan oyoq kiyimlardan barchasidan bor bu yerda mana hammasidan bor kelaverasizlar narxlari arzon shu narmonjonni kanallardan ko'rdik deb kelsangizlar sizlarga skidka qilib beriladilar kelinglar biza o'zimizni biza maqsadimiz o'zi mana bu yerda sotiladigan do'konni ko'rsatish edi shunday bir kirib o'tib ketdim sizlarga ko'rsatish uchun u yerni hozir mana shu yerda shunaqa kelyapsizlar mana qaranglar savdo gavjum bu yerda lekin endi mana endi bularga hozir pul kerak bo'lyapti shu maqsadga sotyaptilar bu yerni o'zi mana bunaqa yosh bolalarimizga детский narsalar sotadilar bu yerda mana bunaqa oyoq kiyimlar kelishib bilsangizlar agar kelishib bilsangizlar narsalari bilan tashlab ketadilar narsalari bilan tashlab ketadilar yo'q manga narsangni olib chiqib ket man boshqacha narsa qilaman desangizlar sizlar narsalarini olib ketadilar joyini shunday tashlab ketadilar mana bu akalarim hozir man so'radim nima gap narsalari qoladimi desam ko'ramiz dedilar olib ketishlari ham mumkin ekan mana bu mebel qilingan narsalar mana bu tepadagi narsalar olib ketiladi agarda kimda kim olmoqchi bo'lsa может быть o'zini fasonni boshqachadir boshqacha narsani o'ylagandir boshqa narsa qilmoqchi bo'lgan bo'lishi mumkin har kimni didi har xil biznes boshlamoqchi bo'ladi mana shu yer mana sotuvga chiqdi mana eng zo'r joydan 3-chi rastadan savdosi gavjum mana hamma yerda mana bu yerda mana shunaqa narsalar savdo gavjum joyda yana aytib o'tib ketyapman hozir buni narxini aytaman narxiga keladigan bo'lsak buni narxi 27,000 aytilyapti bizani obunachilardan kelganlar bo'lsa kelishtirib beriladi nomerlarni qoldirib o'tyapman aloqaga chiqasizlar o'zimga ham aloqaga chiqsangizlar bo'laveradi agar bularga tusholmasangizlar mana o'zimga chiqinglar man sizlarga ketirib shu yerni ko'rsataman 27,000 yana kelishadigan joyi bor qolgan ma'lumotlarni akalarimizni opalarimizni o'zlaridan olasizlar marhamat